Eshitishimizcha qiziqchilarga ham shu latifalar berib turar ekansizda. Men ko'p eshitdim bu gapni. Shu o'zi rostmi shu? Mana Avazoxonni konsertida bir Abjalaga eshitganman, shu vodiyda bir san'atkor bor edi. U o'zi aytib bergan shaxsan. Bir gazetada ham yozib chiqarishgan edi. Abdujalil Qo'qonov o'z ideyalarini Mirza Xalmetovga beryapti ekan degan nima. Mirza akamga ham haligi nimalarda konsert bo'lib turardi, sirklarda Toshkentda. Shunda Jackson yangisidan bormi ayting, chiqib aytishim kerak dedi. Men aytib turardim, haligi ma'qul kelganini chiqib ilib olib aytishardi. Avazoxinga bir Qo'qonda to'yda o'tirib, o'sha Bog'dod tumanida bo'lib o'tgan to'yda haligi chizib qo'ygan. O'zingizda bo'lgan haqiqatdan bo'lgan. Otxona degan joy bor-da, yerda hamma urush janjal bo'lmasa, u to'y qizimagan to'y bo'lar ekan. Chunki men uni qattan sezganman, to'y qilayotgan odamni chehrasidan sezganman. To'da urush bo'lyapti. Men aytgan, qo'ysin deyapti. Orqasidan tasir bo'lyapti. Ha, shunaqa bir bemalol, xursand, oddiy holda soldim ham qo'yapti to'yda ekansiz. Ara-orada saptasha bir-biringni deb qo'ygan gaplarni eshitganman. Yaxshi, azizlar, davom etyapmiz.